Oğlum, nima qilganing bu? Ada, o'zingiz aytdingiz-ku, sevganing bo'lsa, olib beraman dedingiz, to'g'rimi? Men sevdim endi, nima bunaqa duo? U qiz uchrashuvga onasi bilan chiqib ketdi. Sen qiz emas, onasini sevib qopsan. Ada, bu sevgi, bu muhabbat, men yuragimga buyruq bera olmayman-ku, sevma deya olmayman, dada. U muhabbat. Men og'aynimga nima deyman? O'g'lim seni xotiningni sevib qopdi deymanmi? Qochib ketsa-chi, kinodagidek. Men og'aynimga telefon qilib maslahatlashib ko'ray.